Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Bugungi video roligimizda Andijonda sotilayotgan avtomashinalardan video rolik tayyorlashga harakat qildim. Bu foydali bo'ladi, xudo xolasa. Kimdir Namangandan ko'ryapti bizni, kimdir Farg'ona, kimdir Andijondan. Kim qayerdan ko'rayotgan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsangiz. Aynan siz yashayotgan viloyatdan video rolik tayyorlashga harakat qilaman sizlar. Ha, yana bir gap do'stlar, kanalimizda ozroq o'zgarish qilmoqchiman. Qana o'zgarish sanaydi, biz ro'zigirish qilmoqchi emasmiz, xudo o'zi saqlasin. Biz rejamiz shundan iboratki, butun hamma narsalarni narx-navolarni chiqarmoqchiman, xudo xolasa. Bu kartishkap yoz bo'ladimi, hamma misol uchun santexnika jihozlarimi. Ulas kimda qanday taklif bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Xudo xolasa biz ular ko'rib chiqib, qaysi taklif ko'p bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab video rolik tayyorlashga harakat qilamiz azizlar. Videoyimiz yoqsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab bersangizlar degan umiddaman do'stlar. Kanalga obuna olmagan mehmonlar bo'ladigan bo'lsa, hoziroq obuna bo'linglar. Xudo xolasa narx-navodan sizlarda muammo bo'lmaydi. Qani unda video roligimizni boshlaymiz do'stlar. Qadrdonlar, mana bir rivojdan boshlaydigan bo'lsak, sizlarga ilk ko'rsatuvdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 2018-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 2-pozitsiya. Xo'p, yurgan kilometri 88240 km yurgan ekan. Baliqchi tumani degan jonlaydi, Baliqchi tumani. 9850 dollar narx aytilyapti avtomashina. Rangi yo'q, holati yaxshi, chiroyli holatda. Aytdim, pozitsiya bo'yicha 2-pozitsiya. Ko'rinishlari chiroyli. Egalari bilan bog'lanib batafsil ma'lumotlar olishlar ham mumkin. Keyingisi ham Gentra avtomashinasi pozitsiya bo'yicha 1. Birinchi pozitsiya yevro bilishimcha. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani 124000 km yurgan ekan, narxi ancha arzon, 7800 dollar narx aytilyapti, kraskasi toza deyilyapti. Tashqi ko'rinishidan ko'rishlar mumkin, ancha chiroyli, sarflanib qilib ishgan, xudo xolasa. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga, yana chexol poliklari bor. Aytib o'tdim, pozitsiya bo'yicha 1. Endi Gentralada birinchi pozitsiyada ham ancha imkoniyatlari bo'ladi. Shuni hisobga olgan holatda bir bilan ikkidan uncha tafovut yo'q. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi. Aslida bu Cobalt bir ko'ringlar, lekin birinchi pozitsiya 2015-yilda ishlab chiqqan, birinchi pozitsiya Yevro. Oldinroq kinopkaligidan taxmin qilishimiz mumkin, Yevro variant. Xo'p, 70000 km yurgan, 2015-yil aytib o'tdim. Narxi nihoyatda hamyon bo'lib 7300 dollar narx so'ralyapti. Maloshni svetdi ekan, o'zimni nomimda barter bor deyapti. Captiva'ga yoki Spark'ga barter qilish mumkin ekan bu avtomashinani. Egalari bilan bog'lanib ko'rasizlar sizlar. Bundan keyingi avtomashinani o'sha bir obunachimiz so'rovlar, mokriy asfalt svetli Nexia'lardan deb. Bugungi video roligimizda xudo xolasa bitta bo'ldi. Keyingi video roliklarda yana taqdim etishga harakat qilamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Ochig'ini aytsam, to'liq ma'lumot berilmagan. Gaz o'rnatilgani haqida ma'lumot yo'q, kraska haqida ma'lumot yo'q ekan. Yurgani 160000 kilometr yurgan, 2014-yil, rangi mokriy asfalt. Narxi 6000 dollar narx so'ralyapti Andijon viloyatida avtomashina. Egalari bilan bog'lanib batafsil ma'lumotlarni olishlar mumkin azizlar. Keyingi avtomashinamiz ham Nexia avtomashinasi, rangi yo'q, 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 195000 km yurgan ekan bu avtomashinamiz. Avtomashina Andijon viloyatida ma'lumotda benzin berilyapti. Kraska bor, 18-10% kraskasi bor ekan. Qadidaligi yozilmagan avtomashina.
Turunç payı siyazı niye? 1.6 motor. Şu, Nexia'nın full'e buluşu mümkün. Şimdi orkada 1.6 diye embleme görünmeyordun. Öyle ki. Tahmin kılış mümkün. Narxi 5800 dolar narxi aytilyapti azizlar. Kamini egalar bilan bog'lanib, behijolat ko'rishlaring mumkin do'stlar, bog'lanib savdo qilib olishlaring mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi do'stlar. Bu ham hamyon bo'lib 2019-yil ishlab chiqarilgan, paysa bo'yicha 2 8600 dollar narxi aytilyapti. 2000 kilometr yurgan xolos avtomashina. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga. Endi yilini hisobga olmasangiz, avtomashina salondan arzon. Meki 2000 kilometr yurgan gaz o'rnatib berilgan. Chexol qilingan, poli qilingan, ancha sarf qilingan. Masalan, salondan oladigan bo'lsangiz, baloni o'sha ahvol bo'ladi. Metan yo'q, chexol poli yo'q. Ancha rasxodlari bo'ladi avtomashina. Yiliga ko'z yummoqchi bo'lgan odamlar behijolat olib minish mumkin buni. Xo'p, qadrdonlar, navbatdagisi ham Nexia 3 avtomashinasi. Bunisi undan ham arzon, 2019-yil, lekin yurgani ko'p, gaz ustanovka qilinmagan. Yurgani ko'p ham, keyin 7700 km yurgan. Bundan oldingi avtomashinadan ko'p xolos o'zi. Chiqancha emas, bir marta yuqorisigan. Avtomashina narxi 7800 dollar. Gaz o'rnatilmagan. Kraskasi toza deyilyapti. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotini olib, tanlash tortishib, arzonroq qilib olishlaring mumkin azizlar. Bozorlayversin, salomat bo'linglar. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinasi. Xo'p, bu Spark avtomashinamiz pozitsiya bo'yicha 3-chi pozitsiya ekan, shohlari bor. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, gaz o'rnatilmagan deyilyapti avtomashinaga. 64000 km yurgan ekan. Narxi 5800 dollar narxi aytilyapti. Uncha urinmagan avtomashina, lekin yaxshi holatda. Egalari bilan bog'lanib ko'rasizlar avtomashina Andijon viloyatida. Ekranda raqamlarini qoldirdim. Keyingi avtomashinamiz, keyingisi Pashti Tigo'ning narxida Matiz. 2009-yil ishlab chiqarilgan, yurgan haqida ma'lumot berilmagan avtomashinani. Endi 2009-yil ancha yurgan bo'ladi. Gaz ustanovka qilingan, lekin narxi arzon. Narxi 3300 dollar narx so'ralyapti. Bosh 3000 ning atrofida berishlari mumkin. Endi unisini egalari bilan qo'ng'iroq qilib bog'langanlaringda bilasizlar. Tiki olmoqchi bo'lgan odam ovorsa bo'ladi. Xohlasa bog'lanib ko'ring, ekranda raqamlarini qoldirdim. Manzilni aytib o'tdim Andijon viloyati. Bozorlaringni bersin. Xo'p, biz davom etamiz. Undan keyingisi Damas 1 so'ragan obunachimiz bor edilar. Ochig'ini aytsam, Damas 1ni hamyonbop rag'ini topdim, lekin holati yaxshiroqdan qiyin endi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, 663 3000 km yurgan ekan. Narxi 4200 dollar narxi aytilyapti. Narxiga qaraganda endi qimmat bo'lar ekan. Damas 1 ham to'g'risini so'rani ko'rsatsiz, o'zi Damas 1 narxi balon pul bo'lib ketyapti. Yili yangiroq, hozirroq yurgan, shuning uchun shuni ma'qul deb topdim, 4200 dollar. Undan keyingisi yangi salondan uyga kelgan avtomashina. 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Rangi oq. Salon holatda hech qanday o'zgarishlar yo'q, gaz ustanovka qilinmagan. Hech qanday o'zgartirish qilinmagan. Avtomashinaning narxi ham arzon. 7600 dollar narxi aytilyapti. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol bog'lanib ko'rishlaring mumkin azizlar. Bozorlaringiz bersin, salomat bo'lingizlar. Biz esa davom etamiz. UAZ so'ragan obunachimiz bordilar. Xudo xolasa, manzili to'g'ri kelsa sotib olsa bo'ladigan UAZ. 1988-yil ishlab chiqarilgan. Duro balon tortadi avtomashinani. Xo'p.
044 chiroyli nomeri bor. Aytib o'tsak, narxi $2,700. Avtomashina holati javob beradi $2,700. Motor qilingan deyapti. Tramblyor elektronik holatda, holati yaxshi. Tramblyorlar ham yo'q yaxshi ekan. Tashqi ko'rinishi ham yomon emas, o'rta holatda. Avtomashina balonlari ham yaxshi. Shuni tavsiya etib qolamiz o'zingiz so'ragan obunachimiz uchun. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman sizlar. Video chekkacha ko'rganlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Va doimgidek yaxshi niyatlarimni bildirib qolaman. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlar hech qachon tark etmasin. Sizlar video haqidagi fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman do'stlar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'linglar sizlar.